rossiya poytaxti meri muovini leonid pechatnikov kommersant nashriga bergan intervyusida migratsiya qonunchiligini yanada keskinlashtirish to'g'risida qonun loyihasi ishlab chiqilganini bildirdi u yangi qonunda tibbiy ko'rikdan o'tganini tasdiqlovchi ma'lumotnoma olib kelmagan migrantlarga migratsiya idorasida ishga ruxsatnoma berilmasligini belgilanganini ma'lum qildi hozirda qabul qilingan qoidaga ko'ra federal migratsiya xizmatidan ishga ruxsatnoma olgan muhojir keyingi bir oy davomida tibbiy ko'rikdan o'tgani to'g'risida hujjat olib kelib topshirishi zarur aks holda fms berilgan ishga ruxsatnomani avtomatik tarzda bekor qiladi moskva ma'muriyati migrantlarga o'ttiz kunlik muhlat berishni bekor qilmoqchi ekanini gapirgan vitse mer leonid pechatnikov ruxsatnoma olgan muhojirlar baloni ham olib kelishmayapti va g'oyib bo'lishmoqda dedi biz esa sil sifilis va xudo ko'rsatmasin qora qorovula orttirib olyapmiz biz ularga shu o'ttiz kunni ham bermoqchi emasmiz dedi jurnalistlarga shahar ma'muriyati rahbari leonid pechatnikov ayrim kuzatuvchilar rossiya poytaxti rahbariyatining bu tartibni joriy qilish istagiga qirg'izistonning aksu tumanidagi o'la chiqqani to'g'risidagi xabarlar ta'sir ko'rsatganini ta'kidladi moskva hukumatining bu tashabbusidan xabar topgan tong migratsiya masalalari bo'yicha nohukumat tashkiloti rahbari valentina chupik ozodlik radiosi bilan suhbatda uni saylovoldi ko'zbo'yamachiligi deb atadi дело в том что власти москвы пытаются разыгрывать национальную карту и делать вид что они ужесточают gap shundaki moskva hukumati milliy masalani ko'tarib migratsiya qonunchiligi go'yo keskinlashtirilayotganini ko'rsatmoqchi aslini olib qarasangiz ishga ruxsatnomalar ish beruvchi tomonidan rasmiylashtirilmoqda buning uchun ish beruvchi migrantlardan o'zi belgilagan miqdorda pul oladi lekin bu ish beruvchilarning aksariyati mohiyatdan vositachi u shunchaki muhojirlarni ishga yollaydi <laughs> va ishlatadi shu sababli bunday dalollar ishga ruxsatnomalarni olish uchun migratsiya idorasiga hujjat bilan birga tibbiy ma'lumotnomalarni ham topshiradi ya'ni aslida hech qaysi bir fms bo'limi tibbiy ma'lumotnomasiz hujjatlarni qabul qilmaydi deydi -de valentina chupik mutaxassisning fikricha migrantlarga tibbiy ma'lumotnomalar rasmiylashtirish nopok fms va boshqa qator tibbiy idora xodimlari uchun allaqachon qo'shimcha daromad manbaiga aylanib qolgan valentina chupik moskva shahar ma'muriyatining dumaga kiritgan qonun loyihasi shunchaki qalbaki tibbiy ma'lumotnomalar tarqatilishini qonuniylashtirishini gapiradi это есть но это обязанность лежитнамиган а поскольку мигранта лишили возможности самого оформлять разрешение на работу qizig'i qonunda haqiqatdan 30 kunlik muhlat to'g'risida yozilgan ammo muhojirlar o'zlari ishga ruxsatnoma olish uchun hujjat topshirishdan mahrum etilgani bois bu bilan uning ish beruvchisi shug'ullanyapti aytmoqchimanki janob pechatnikov tashabbusi bu sohada deyarli hech narsani o'zgartirmaydi chunki bu qoida usiz ham joriy qilib bo'lingan deya kuladi tong tashkiloti raisi valentina chupik federal migratsiya xizmati moskva meriyasi tashabbusini hozircha izohlamasligini bildirdi leonid pechatnikov esa ishga joylashayotgan muhojirlar endilikda qalbaki tibbiy hujjatlarni sotib ololmasligini aytdi tibbiy ko'rikning asosiy tadqiqotlaridan biri oit kasalligiga tekshiruvdan o'tkazishdir uni esa faqat davlat laboratoriyalarida amalga oshirishadi ular sanoqli nazorat ostida demak litsenziyadan mahrum bo'lish xavfi ostida pulga ma'lumotnoma sotmaydi deya ishontirdi shahar hokimi movini bundan oldinroq xuddi leonid pechatnikovning o'zi moskvaga ishga kelayotgan muhojirlardan narkotik va alkogolga analizlar olinmasligini e'lon qilgan edi shu tariqa ikki ming o'n uchinchi yilning birinchi fevralida joriy qilingan bu tekshiruvlar davomida rossiya sog'liqni saqlash idoralari birorta bangi yoki piyonista muhojirni aniqlay olmaganini rasman tan oldi fms boshqarmasiga ko'ra bugungi kunda rossiyada ikki million yetti yuz o'ttiz ming o'zbekiston fuqarosi yashab kelmoqda umidbek ozodlik radiosi moskva radiosi